Motor bormi? Bor, bor. Ishon, ishon, ishon. Demak, assalomu alaykum, studiya kanalini tomoshabinlarga hurmatli teletomoshabinlar do'stlar. Demak, biz bugun mana o'zbek xonadonlariga to'yga keldik. Demak, sen nima qilyapsan? Bor chekaroq, chekaroq. Assalomu alaykum. Kechirasiz, siz kim bo'lasiz? O'zing kimsan? Biz Stop TV kanalidan keldik. Televizordan. Men shu kiyon tog'asi bo'laman. Otim Ergash. Ergash, ha? Biz jiyanni 4 yil oldin Rossiyaga jo'natdik. Borchiyada ishlab, Rossiyaga shkalatlarda olib ketdik. Hop, olib ketdi. Ha, shkalat olib kelmabdi-da. Nima olib ketdilar? Shu olib kelganiga uylanyapti, Svetani olib ketdi. Nima bo'lyapti, Ergash? Ey, amaksi gapiring. Vali jon baxtli bo'laveras. Bo'ldi, gapirmaydi. Gapirsa ish ko'rsatib qo'yadi. Budular, bu yoqqa budular. Hop, aka. Mana unga o'zing qarab turgan, har qayoqda olarmasin, televizorga chiqib turmaydi. Turishi o'tinga o'xsharkan, yo'q ko'rayman. Yoqasanmi, nima qilsan, qil, chopmasan. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, mana Stop TV kanalida ajoyib. Kelin, kuyov kelyapti, artistlar ashlarni boshla. Demak, davramiz badiiy maydonga kelimiz hamda kuyovimizni taklif qilamiz, qarsagilar. Etamoy, deyadi. Qani, qani. Ya, to'g'ri nima qilyapti, nima? Baxtliyapti. Kelin ora. O'tursin. Эй, табу. Шеха, шеха. Что-то странных у них обычай. Может, меня сейчас тоже поцелуют? Я тебе сейчас поцелую. Османда кушлар учканда. Европейский вольер. Келин янгасын қара. Бары бір бақтылып келеймі? Келин янгаға мен бақтылығанмын. Сені кичіне бақтыйым білін, о қыз бақтылып кетмейді. Өзім бақтылып кемесін. Басылы, басылы, бір бақтылын. Бұям, қоймайды. Aka, chaqirtirdingizmi? Bog'im bor deb aytsin. Aytish. Demak, stop TV'da bog'im bor, bog'im bor. Marhamat. Bog'im bor, bog'im bor. Bog'imda anorim bor. Armoni yo'q yigit man elatsi halol yorim bor. Bog'im bor, bog'im bor. Bog'imda anorim bor. Armoni yo'q yigit man elatsi halol yorim bor. Arif bo'yi gul hovuz, gul tergani kelganmiz. Gulni bahona qilib qiz ko'rgani kelganmiz. Arif bo'yi gul hovuz, gul tergani kelganmiz. Gulni bahona qilib qiz ko'rgani kelganmiz. Sizlar ko'rib turganingizdek, o'zbegimning baxtli to'ylar ham o'z nihoyasiga yetdi. Biz ikki yoshga baxt va sihat salomatlik tilab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'jiyan, kelin yangang ko'rmading? Yo'q. Bitta baxtli somxularni. Yoshli baxtli bo'lsin. Qaysi biri? Qaysi biri bu yoqqa? Abba.